Samarqandda ilk bor bozor infratuzilmasi va vositachilarning iqtisodiyotdagi o'rni mavzusidagi nufuzli Confis 2024 xalqaro anjumani bo'lib o'tdi. Xalqaro birja anjumani Yevrosiyo fond birjalari federatsiyasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi hamda iqtisodiyot va moliya vazirligi, istiqbolli loyihalar milliy agentligi va raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi ko'makligida tashkillashtirildi. Tadbirda dunyoning 20dan ziyod mamlakatlaridan tashrif buyurgan 200dan ortiq delegatsiyalari ishtirok etdi. Bugungi kun munosabati bilan Samarqandda bo'lib turganimdan men juda ham xursandman. O'zbekiston bunday xalqaro konferensiyaga mezbonlik qilayotgani juda muhim. Sababi bu xalqaro tashkilot a'zolari o'rtasidagi hamkorlikni mustahkamlash uchun juda muhim voqea va shu bilan birga O'zbekistonning o'zi uchun ham juda muhim voqeadir. Chunki respublika o'z oldiga moliyaviy bozorlarni rivojlantirish va xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikni yanada mustahkamlash borasida ulkan maqsadlarni qo'ygan. Ukrepleniye sotrudnichestva. Birja ekspertlari o'z chiqishlarida birja savdosi va elektron tijorat sohalarida erishilgan so'nggi yutuqlar, jumladan korporativ boshqaruvning samaradorligi va yashil energiya sertifikatlarini sotish bo'yicha yangi vositalarni joriy etish natijalari haqida so'zlab berdilar. Bu yerda naqd pul bozoridan juda ko'p foyda olishadi. Menimcha naqd pul bozori ham kelajagimizdagi o'rnimizni himoya qilish va yetkazib berish paytida narxni ta'minlash tufayli har ikki tomonning aktivligini oshiradi. Bundan tashqari tovar iste'molchilari yetkazib berish vaqtida narxni bilishlari foyda keltiradi. Shunday qilib biz uchun insonlar bilan uchrashish va sohamizda ko'p yillar davomida orttirilgan malakamiz bilan o'rtoqlashish juda ham muhim. O'z navbatida xalqaro tashkilotlar, xorijiy kompaniya va birjalarning rahbarlari va ekspertlar hamda xalqaro birja forumining boshqa ishtirokchilari O'zbekistonda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar, shu jumladan birja savdolari sohasida erishilgan yutuqlarni yuqori darajada baholadilar. Ovozi informatsion dasturi Nilufar Saydullayeva, Bahrom Abdullayev, Samarqand.